Üçüncü kitap, Badr intiqomi uchun qasam. Abu Lahab Makka'da qolgan kasalligi tufayli Badr jangiga bora olmay, o'rniga boshqa odamni yollab jo'natgan edi. Ketganlar izidan kunlab yo'l poyladi. Zafar suyunchisini keltiradigan odamni kutdi. Shunday xabar kelsa, yuziga qaytadan qon yugurishi, yangi hayot boshlanishi aniq. Bir kuni kelib, "Ortiq g'am chekma ey Abu Lahab, bag'ringa yongan otashni sindiradigan natijaga erishyapmiz. Mana Muhammadning qonli ko'ylagi, mana do'stlarining kesilgan boshlari" deydigan xushxabarchiga suyunchisiga nimalar bermasdi, nimalar. Bunday xabar uni takror oyoqqa turg'azishi, takror sihatli kunlarga qovushtirishi mumkin edi. Ketganlarning har biri karvondagi molu mulkini qutqarish azmi bilan ketgani, jonini, boshini ayamay urushadi degani edi. Eh, imkonini qilib Makka'dan qochganlarning hayot daftarlarini yopa bilsalar edi, arzirli ish qilgan bo'lardilar. Qo'shin ketganidan bir necha kun keyin Abu Sufyon karvonini Makka'ga olib kelganidan Abu Lahabning medasi bo'landi. Yaxshilikdan dalolat emasdi bu holat. Endi lashkar jangga kutilgan darajada istek bilan kirishmaydi. Chunki urushni zarur qilgan eng katta sabab o'rtadan ko'tarilgan edi. Karvonning kelgani to'g'risida mujda berganlarga javoban "Juda go'zal, demak, sog' salomat yetib kelibdi-da", dedi. Ammo ichidan "Kelsa ham jang tugaganidan keyin kelsa edi" degan qirinda o'tdi. Qo'shin yo'lga chiqqan kunlari chaqnagan umidi hali tamoman so'nmagan edi. Buning ustiga ularning yurishi davom etgani to'g'risidagi xabar yuragiga bir miqdor suv sepdi. Chiqmagan jondan umid boshlarida "Kimsan Abu Jahl" turibdi. "U odamni sevintiradigan natijaga erishmasdan qo'ymaydi" degan qanoat ila ovundi. Ammo bir kuni Haysuman ismli bittasi katta mag'lubiyat xabarini olib ketganini eshitgach, belidan zarba yegan odamga o'xshab qoldi. Majolsiz bir sas ila ketma-ket bahonali so'kishlardan o'zini tiya olmadi. Ishongisi kelmagani bilan bu shum xabar tobora yoyilib borayotgan edi. Abu Lahab yana kengroq ma'lumot olishni xohlardi. Xiyol yengillik sezgan bir kuni o'rnidan turdi. Ukasi Abbosning uyiga yetib keldi. O'tirdi. U tinmay hansirar, alamini to'kib soladigan odam axtarar edi. Bu orada ukasi Xorisning o'g'li Abu Sufyon ham o'sha yerga kelib qoldi. "Qani, voqealarni bir tushuntirchi, jiyan. Asl xabarlar senda", dedi Abu Lahab. Abu Sufyon jangga birinchi bo'lib Utba, Shayba va Valid chiqishganini aytgach, amakisidan "Ularning qarshisiga chiqqanlar kimlar ekanini bilasanmi?" deb so'radi. "Yo'q", deb javob qildi Abu Lahab. "Taxmin etib ko'rchi qani?" Abu Lahab, "Jonimni qiynab yubording. Meni toliqtirmasdan o'zing ayta qol", deyar darajadagi holsiz bir sas ila "Qaydan bilaman? 3ta ahmoq chiqqandir-da, chiqqan bo'lsa", dedi. Abu Sufyon davom etdi. "Ularga qarshi mening ukam Ubayda, sening ukang Hamza va amaking Abu Tolibning o'g'li Alilar chiqishdi. Yakkama-yakka jang boshlanib, oradan hech qancha vaqt o'tmasdan biznikilar yer tishlashdi. Ulardan faqat Ubayda yaralandi. Menimcha hozir o'lgan bo'lsa ham kerak." Abu Lahabning xayolidan "Koshki loaqal bittaga kamaygan bo'lishsa" degan o'y kechdi. Ammo o'zi bunga e'tibor bermadi. Sufyon so'zida davom etdi. "Aslida, amakijon, biz u yerga urushish uchun bormagan edik.
Urushmadik ham, faqat ularga orqamizni o'girib qochdik. Ular esa ko'ngillari tusaganini qilishdan o'tkazishdi. Xohlaganlarini asir olishdi. Bir qismimiz qochib qutuldik, lekin bu masalada hech kimga til tekkizib yo qo'rqoqlikda ayblab bo'lmaydi. Biz bir guruh suvorilarni ko'rdik. Ular yer bilan osmon o'rtasida edi. Otlarining oyoqlari yerga tegmasdi. Vallohi, ularga qarshi biz hech narsa qila olmadik. Hech kim hech narsa qila olmasdi ham. Abu Sufyon anglatgan voqealardan Abu Lahabning yelkalari cho'kdi, yuzi burishdi. Makka qo'shinining mag'lubiyat bilan qaytishini hatto tushida ko'rsa ham sabr etolmas edi. Holbuki, o'zidan bir necha barobar oz bo'lgan musulmonlardan yengilgan, boz ustiga Makkaning hamma ko'zga ko'ringan kishilari yo o'ldirilgan, yo asir etilgan edi. Bu ko'rguliklar Abu Lahabni o'lmasdan burun o'limga yetaklaganday bo'ldi. Necha kunlardan buyon xastaligi tufayli chekkan og'riq va istirobi bu eshitganlari bilan ikki barobar kuchaydi. Shu onda tuyayotgan qayg'udan xoli bo'lsa edi, yana bir necha oy kasal yotishga jon dilidan rozi bo'lardi. Abu Sufyon keltirgan xabarni Abbosning xotini Ummul Fazl bilan quli ham eshitib turishardi. Ummul Fazl bilan o'g'li sal oldinroq musulmon bo'lishgan, qul ham islom dinini qabul etgan edi. Abu Sufyon mingan otlarining oyoqlari yerga tegmasdi deya so'zlarini tugatgani zamon Abbosning quli o'zini tuta olmay qoldi. Mushtini taxtaga urdi. Vallohi, ular malaklar uning sevinch ila baqirib yuborishi shundoq ham yorilar holga kelib turgan Abu Lahabning yuragini battar siqdi. Qoni qaynagan bu qizil soqolli odamning mushti g'azabdan shiddatli havolanib qulning yuziga kelib tushdi. Qul nima bo'lganini bilmay qoldi. To'g'rirog'i, u o'zining qul ekanini, hatto juda zaif, juda og'riq ekanini ham unutdi. Qulning xur kishiga og'iz ochishga haqqi yo'qligini bilishiga qaramay Abu Lahabga tashlandi. Butun hirsi kuchi o'sha kuni bir yerga to'plangan Abu Lahab uni bir siltashda ostiga oldi va do'pposlay boshladi. Bu ishlar juda tez sodir bo'ldi. Abu Lahab hamon gapirar, tupurib musht solar. Ummul Fazl bu mojaroning shunchaki bir tomoshabini bo'lib qolmadi. Qo'liga ilingan bir tayoqni olib, Abu Lahabning boshiga tushirdi. Nima bo'lganini bilmay qolgan Abu Lahab jon achchig'ida qulning qo'yib yubordi. O'rnidan tura boshladi. Shunda Ummul Fazl, xo'jayini yo'qligida uni egasiz deb o'yladingmi deya hayqirdi. Abu Lahabning boshi yorilgan edi. Oqayotgan qon qizil soqolidan pastga inardi. Kin va adovat to'la nigohla bir ikki soniya Ummul Fazlga qarab turdi-da, so'ngra bir og'iz so'z demay uyiga yo'l oldi. Butun g'ururi oyoq osti qilingan edi. Abdulmuttalibning o'g'li Qurayshning peshvolaridan boy bir odam bo'la turib, bitta qulni deb xotin kishidan tayoq yeb qaytadimi ukasining uyidan? Bunday munosabatga qanday dosh beradi? Uyiga yetib ostonadan o'tarkan, shubhasiz bu ham Muhammad boshimizga solgan balolardan biri deya xayolidan kechirdi. Alamidan yorilay dedi. Necha yillardan beri kechasini kunduzga ulab ochgan bu mujodalani shu taqlid bir mag'lubiyatla yopishi mumkinligi yetti uxlab tushiga ham kirmagan edi. Zaif deb bilgani, atrofiga qaroqchilar galasini to'playapti deb o'ylagani Muhammad asta-sekin kuch yiqqan ulkan Arabistonning eng peshqadam qabilasi bo'lgan Qurayshni bir musht ila parishon qilgan edi. Qachonlardan buyon endi ilk marta vujudida
bir kuch sezib g'ayrat qilgan edi, ammo uyiga popugi ancha pasayib qaytdi. Yana yotog'iga kirib avvalgidek inqillay boshladi. Lekin endi bu inqillashlari faqat xastaliklardangina emasdi. Tortilgan mag'lubiyatning, bir qul tufayli xotin kishidan yegan tayog'ining va oyoq osti qilingan obro'yining ham ingroqlari bor edi ularda. Eh, qani endi u kunlar, xotini Ummu Jamil bilan birga har kuni Muhammadning eshigi tagiga tikanlarni va iflos narsalarni tashlab yurgan Abu Lahab qayerda qoldi? Hozir ustiga ko'rpasini yopib olishga ojiz qolgan, ham moddiy, ham ma'naviy jihatdan mag'lub bo'lgan Abu Lahab bilan u kunlarning tengsiz Abu Lahabi orasida qorli tog'lar paydo bo'lganini gapirib o'tirishga hojat bormi? Qani endi bir kunga, ha, bir kunginaga Yasribga bora olsa, yana uning eshigi tagiga qo'liga tushgan barcha iflos narsalarni botganda zahri jondan o'tadigan darajada tikanlarni ham tashlay olsa. Hech bo'lmasa loaqal bir martagina bor nafratiyu adovatini qo'shib yuziga baqirib chaqira olsa, yuragini portlatadigan darajada to'lgan dushmanlik hislarini bir karra bo'lsin to'kib sola bilsa. Xullas, o'shandagina bu dunyodan bearmon ketadi Abu Lahab. O'shanda hayotining asosiy kunini yashayajak. Men ham endi yashagan hisoblanaman, deya to'shagida rohat ila jon berajak. Eski kunlar keldi xayoliga. Bir zamonlar menga yordamchi bo'la oladigan 10 ta o'g'lim bo'lsaydi, birini qurbon qilar edim, deya qasam ichgan Abdulmuttalib keyinroq qur'a tashlab aniqlangan qurbon, ya'ni inisi Abdulloh bir-bir ko'z oldidan kechishdi. O'shanda Abdulloh qurbon qilinganida hozir Muhammad balosiga hech kim yo'liqmagan bo'lardi. G'azabi qaynadi, birdan gapirdi. Odamlarga aql ulashilganida sen qayerda eding, dumbul, deb yubordi. Tupurmoqchi bo'ldi, lekin holi yetmay tupugi soqolidan nariga o'tmadi. Go'yo bu so'zlar u bu tupugi bilan otasi Abdulmuttalibni ayblar, Abdullohni qurbon qilmagani va boshlariga bunday bir baloni qoldirgani uchun jiyanidan ololmagan intiqom alamini uning xotirasidan olishga harakat qilar edi. Ramazon oyining chiqishiga 2 kun qolganida janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir suhbat qurdilar va unda fitr sadaqasi haqida ma'lumot berdilar. Ramazondan keyin keladigan Shavvol oyining ilk kunini Alloh taolo mu'minlarga bayram qilib berganini, u kun yeyish, ichish va mazza qilish kuni ekanini, u kunda faqirlarni xursand etish uchun katta kichik, erkak ayol, ozod yoki qul, har kim kishi boshiga bir kunlik yemak tarqatishini va bu ishni hayit namozini o'qimasdan oldin ado etishi lozimligini so'zladilar. Beriladigan narsa, hatto xurmo, bug'doy, arpa, mayiz kabi kundalik yemishlardan iborat edi. So'zning mazmuni bir jumlada jamlanardi. Ya'ni faqirlarni u kuni och yurishdan qutqaringlar. Janobi Rasululloh hayit kuni bomdod namozidan keyin hayit namozi o'qiladigan joyga to'planishni balog'at yoshidagi erkak va xotinlarning hozir bo'lishlarini amr etdilar. Bundan oy ko'rgan ayollargina mustasno qilindi. Ular namoz o'qimaydilar, bir chekkada turadilar. Janobimiz hayit tongida bomdod namozini masjidda o'qdilar. Keyin Madinaning sharqiy tomonida joylashgan maydonga keldilar. Bu yerga erkak xotin barcha musulmonlar to'planishgan edi. Ularga hayitga aloqador so'zlarni aytdilar
vazifalarını tushuntirdilar. So'ng azonsiz va iqomatsiz 2 rakat namoz o'qishdi. Namozning har rakatida 3 marta qo'shimcha takbir aytdilar. Hayit namozining xutbasi sifatida bir suhbat qilmoqchi ekanlarini bildirdilar. İstəgənlər xutbanı tinglasin, istəgənlər ketsin deyə mərhəmət qıldılar. Suhbatını Allah'a hamdü sənə aytış bilən başladılar. Old qatorlarda hər qaçankidek erkəklər turuşardı. Xotinlar ham avazını eşitsinlər deyib, eşitsinlər üçün qator oralab ularga yaqın keldilər. Bilal ham yollarida edi. Bir qulları Bilal'nin qo'lidan ushlagan holda ularga ham nasihat qildi. Suhbat orasida mana bu oyat karimani o'qidilar. Ey payg'ambar, qachon sizning oldingizga mu'minlar kelishib, sizga o'zlarining Allohga biron narsani sherik qilmasliklariga, o'g'irlik qilmasliklariga, zino qilmasliklariga, kambag'allik yo sharmanda bo'lishdan qo'rqib o'z bolalarini o'ldirmasliklariga va qo'l oyoqlari o'rtasida to'qib oladigan bo'xtonni qilmasliklariga, yana farzandsizlik sababli erlaridan ajralib qolmaslik uchun biron tashlandiq bolani topib, go'yo u qo'l oyoqlari o'rtasidan chiqqandek, ya'ni o'zlari tuqqandek erlariga mana shu bola sendan bo'ldi deb bo'xton qilmaslikka hamda biron yaxshi ishda sizga itoatsizlik qilmasliklariga qasamyod etsalar, siz ularning qasamyodlarini qabul qiling va ular uchun Allohdan mag'firat so'rang. Albatta, Alloh mag'firatli, mehribondir. Mumtahana surasi 12-oyat. Bu oyatlarni o'qiganlaridan so'ng xotinlardan sizlar shu holatda bo'lishga so'z berasizlarmi deya so'radilar. Ichkaridan bir xotin oyoqqa qalqdi. Ha, ey Allohning payg'ambari, so'z beramiz dedi. U holda sadaqa beringlar. Chunki sizlarning ko'plaringiz jahannamning o'tinlarisiz. Bu dafa qirmiziga tortib ketadigan qora yuzli xotin o'rnidan turdi. Nima uchun bunday, ey Allohning payg'ambari deb so'radi. Chunki sizlar hollaringizdan ko'p shikoyat qilasizlar. Erlaringizning haqqini inkor etasizlar. Sizlarga doim yaxshilik qilib kelgan bo'lishsa-da, bittagina arzimas yomonlik ko'rsalaringiz, men sendan nima yaxshilik ko'rdim deysizlar. Bu orada xotinlar qo'llarida borini sadaqa qilib bera boshlashdi. Kim barmog'idagi uzugini, kim qo'lidagi bilak uzugini, yana kim qulog'idagi sirg'asini chiqarib Hazrati Bilolning etagiga tashlar edi. Hazrati Bilol esa ota-onam sizlarga qurbon bo'lsin, keltiringlar deb turdi. Shu bilan bayram tugadi. Odamlar tarqalishdi. Nabiy akram janobimiz boshqa yo'ldan qaytdilar. Hayitga kelayotib ro'zador emasliklarini bildirish uchun bir nimalar yeb olganlari ham ma'lum bo'ldi. Abu Lahab Ummul Fazl'dan yegan tayog'ini alamida yotib olganidan keyin bir marta ham belini ko'tarmadi. Kunlar o'tgan sayin tuzalib ketish umidi tobora so'nib borardi. Badaniga tariqdek toshma toshib ketdi. Ozayish o'rniga ko'payib boradigan qo'ygan sari ketidan chidab bo'lmas og'riqlarni keltiradigan bu xastalikni arablar odasa xastaligi deydilar. Qizamiq deb tushunsa ham bo'ladi. Ehtimol bu toshmalar ichini to'ldirgan azoblarning uchlaridir. Toshmalar avval suv oldi, keyin yiringlab ketdi. Abu Lahabning vujudi hali u o'lmay turib sasiy boshladi. Shu qadarki farzandlari ham uning badaniga qo'l tekkiza olmay, hididan yaqiniga yo'la olmay qolishdi. Toshma toshganining 7-kuni edi.
Abu Lahab'ning ko'zlari birdan katta katta ochilib ketdi. Qarshisida shu damgacha hech ko'rmagan, hech bir inson qaray olmaydigan darajada qo'rqinchli va bahaybat maxluqlar turardi. Holbuki bir soniya avval bu yerda ulardan asar ham yo'q edi. O'ngidan, chapidan, oldidan, ortidan qurshab olishdi. Bittasini bir marta ko'rgan odamning aqldan ozishi turgan gap edi. Qayerdan keldi bular? Ichkariga qanday kirdi? Bu yerda ularning nima ishlari bor? Bularni na so'rashning imkoni bor, na uni anglashga vaqt. Sening iflos va murdor joningni jahannamga eltish uchun keldik. Qara. Quturgan kalimasi ham to'la ifoda eta olmaydigan holatda Abu Lahab bir otash dengizini, bir olov dengizini ko'rdi. Cheki chegarasi bo'lmagan bu otash va olov dengizi yolg'iz o'zi uchun hozirlanganini his qildi. Bu orada jiyani Alloh kalomidir deb o'qigan so'zlar xotiriga keldi. Abu Lahabning qo'llari qurisin, halok bo'lsin. Aniqki u quridi, halok bo'ldi. Mol-mulki va kasb qilgan topgan narsalari unga asqotmadi. Yaqinda u va uning o'tin orqalagan bo'ynida pishiq toladan eshilgan arqon bo'lgan xotini lovullab turgan alangali do'zaxga kirajak. Bu sura quloqlari ostida yana bir bor o'qilganday bo'ldi. Hozirga qadar suyanib kelgan boyligi bu otash dengiziga nisbatan hech narsa edi. Hatto katta Makka shahrida ham tog'lari yo vodiylari bilan birga bu olov dengizi qarshisida tirnoqdek joy olmasdi. Nima? Bu yerga men kiramanmi? Yanglishyapsizlar. Men Abdulmuttalibning o'g'li Abu Lahabman. Adashayotgan bo'lmanglar tag'in, deya olmadi. Zotan bunday degizib qo'yadigan siyoqlari yo'q edi ham. Baqirtirib-baqirtira turli tuman qiynoqlar ila ruhini jasadidan ayirdilar. Shu onda sassiq vujudi harakatdan to'xtadi. Ruhi esa unga berilgan buyuk bir fursatni qadrlamaganiga ming pushaymon edi. Allohning rasuliga qarshi yuritgan chirkin muxolifatning jazosini tortgusidir. Aslida uning boshiga davlat qushi qo'ngan edi. Koinotning gul yuzli sarvari uning ukasining o'g'li bo'lib tug'ildi. Ko'zlari o'ngida hech kimsa qusur topolmaydigan bir fazilat egasi bo'lib ulg'aydi. Uning har holini bilar, bironta boshqa kimsa uning chalik yaqindan tanimas edi. Ammo u bu ne'matlardan Abu Lahabning o'lmasdanoq shol holiga kelgan jasadi o'sha kuni uyida qoldi, ko'milmadi. Ikkinchi kuni o'g'illari uni ko'mmoqchi bo'lishdi. Ammo jasad yaqiniga yo'lab bo'lmaydigan darajada bir xit tarqatardiki, yaqinlashgan kimsaning dimog'ini adoy tamom qilardi. Shuning uchun u kuni ham ko'ma olishmadi. Sassiq hid endi butun mahallaga tahdid sola boshladi. Xalq Abu Lahabning o'g'illarini o'rtaga oldi. Bir otangizni ko'mishga qurbingiz yetmaydimi? Afsuslar bo'lsin sizlarga, deyishdi qo'ni-qo'shnilar. Biz undan biron xastalik yuqib qolmasin deb qo'rqyapmiz, deya javob qilishdi o'g'illari. Bunday tashlab qo'ysalaring butun mahallaga yoyiladi-ku u xastalik. Keyinroq pul berib odam yollandi-da, uzoqdan turib ustiga suv sepib yuvildi va Makkaning yuqori tarafiga ko'mildi. Islomning, xossatan janobimiz Rasulullohning ashaddiy dushmanlaridan biri shu tariqa tahlid maydondan dafn bo'ldi. Badrdagi mag'lubiyat butun Makka xalqini shiddatli bir zilzila kabi
qalqitib yubordi. Jangga qatnashgan hamma ulug'lar yo o'ldirilgan yo asir olingan edi. Faryod va fig'onlar ko'kka o'raladi. Bu holat Abu Sufyonga yoqmadi. O'rnidan turdi va Masjid-i Haramga to'plangan xalqqa xitob etib bunday dedi: O'lgan yaqinlaringizga yig'lamang. Ularga marsiya aytmang. Mabodo yig'lasangiz, Muhammadga va uning sheriklariga nisbatan tuygan kin va adovat hislaringiz yengillashib qoladi. Ham ularni xursand etgan o'zlaringizni ularga masxara qildirgan bilasiz. Toki ular bilan to'qnashib intiqomimizni olmagunimizcha qadar xushbo'ylar surtish va xotinlaringiz bilan birga yotishni o'zlaringizga harom qilishingiz lozim. Keyin o'zi to Badrning intiqonini olmagunicha yuvinmaslikka xalq oldida qasam ichdi. Abu Sufyonning bu xitobi, bu harakati u yerdagilarga ta'sir etdi. Tijoratga aqli yetadigan ba'zilari esa ortiqcha dardli ko'rinadigan bo'lsak, Muhammad va uning ashabi bizdan mo'l-mo'l pul undirib qolishning payiga tushadi dedi. Kimlar ongli ravishda, kimlari uning buning aybsinishidan, gapirishidan andisha qilib, bu tavsiyani qabul etgan bo'lishdi. Abu Sufyonning xotini Hind mashhur Utba ibn Robiyaning qizi edi. Badrda yaqinlaridan eng ko'p kishi o'lgan odam shu ayol bo'ldi. O'g'li Hanzala, otasi Utba, jiyani Valid va amakisi Shayba o'ldirilgan. Boshqa o'g'li Amr asir olingan. Bu voqealarni eshitgan zahoti es hushini yo'qotdi, ammo ko'zidan bir tomchi ham yosh chiqarmadi. Sen ham yig'lamayapsanmi, ey Hind, deb so'rashdi. Yig'idan foyda borligini bilganimda to'xtamasdan yig'lar edim. Ular borasida eng sevimlilari o'ldirilganini ko'rmagunimcha qayg'uyim aslo so'nmaydi, dedi va otash sachratib turgan ko'zlariga uyg'un bir ovozda qo'shimcha qildi: Qasam ichaman, qasam ichaman. Otamni va amakimni o'ldirgan Hamzaning jigarini sug'urib olaman-da, tishlarimning orasiga olib chaynayman. Qasam ichaman. Makka ahlining qaroriga qiyinchilik bilan bo'lsa ham amal qilinar, hech kimning ko'zlarida yosh chiqmas edi. Faqat keksa va ko'zlari ko'p ko'r Asvat yoniga qulini olib, ora sira shahar tashiga chiqib turishida bir sir bormi yo'qligini negadir hech kim o'ylab ko'rmasdi. Haqiqatan ham Asvat ikki kunning birida Makkaga tashqarisiga chiqar, o'g'li Zama bilan Oqilning nevarasi Xorisning xotiralarini eslatadigan vodiylarga borar, u yerda bosib-bosib o'lguday mast bo'lguncha ichar, armoni boricha yig'lar va orada quliga bu ishimni hech kim ko'rmasin, eshitmasin deb qo'yar edi. Mashhur shoir Umayya ibn Abu Salt bir vaqtlar haq dinni axtargan, bu yo'lda go'zal she'rlar bitgan bir odam edi. Toza durust fikrlari bilan bir qatorda payg'ambarlik menga beriladi degan bir qanoati ham bor edi. Xiro g'orida nubuvvat mujdasi janobi Rasululloh alayhi salomga berilishi Umayya ibn Abu Saltga hasad tuyg'ularini ko'pishiga sabab bo'ldi. Unga tegishli haq haqsiz ravishda boshqaga berilganday, endi janobi Rasulullohni rohatsiz qiladigan she'rlar yozib, hasadini ochiq izhor eta boshladi. Bir muncha vaqt Toifda yashadi. Shom taraflarga qilingan bir sayohatdan qaytishda yo'li Badrga tushdi. Shu payt
Endi jang tamom bo'lgan mushriklarning ustiga tortilgan tuproq hali sovib ulgurmagan edi. Umayya do'stlari uchun ko'z yoshlari to'kdi. O'sha yerda aytgan bir she'rida payg'ambar bo'lganida aqrobolarini bu yerda o'ldirarmidi degan so'zlar bor edi. So'ngra tuyasini haydab Toifga yo'l oldi. Bundan keyin Umayya uchun birgina safar qolgan edi, oxirat safari. Ammo u yerda rohat topadimi, yaxshi kutib olinadimi, yo'qmi, buni bilmasdi. So'nggi nafasini chiqargan vaqtida ichidagi hasad va kufrning jazosini berish vazifasi bilan kelib kutib turgan farishtalar jonini sug'urishdi va olib ketishdi. Bu orada Madinaga asirlar uchun belgilangan fidyalar tavon pullari kela boshladi. Fidyasi olinganlar ozod qilib yuborilardi. Ko'p qismi shu tariqa bo'shatildi. Bir necha asir ansor bolalariga o'qish yozishni o'rgatish sharti bilan af etildi. Afu evaziga har bir asir 10 tadan bolani o'qitib berishni talab qilindi. Shoir Abu Azza pulsiz, boyliksiz odam edi. Uning butun boyligi tili jag'idagina iborat edi. Deb aytsa bo'ladi. O'zini qutqarishga hech bir narsasi yo'q, ammo u ham hayotining bag'ishlanishini istardi. Bizga qarshi gap aytmaslikka so'z bera olasanmi deb so'rashdi undan. Abu Azza bu taklifni sevinch bilan qabul etdi. Ha, söz beraman, ont ichaman. Sizlarga qarshi bitta ham söz demayman. Qana unda ko'ngling tusagan joyga ketaver deyishdi. Bu tarz oson qo'yib yuborilgan Abu Azza hayotga yangidan kelgan insondek shod, xurram Madinadan chiqib ketdi. Ketarkan janobi Rasululloh alayhissalomning mardliklarini jo'mardliklarini vasf qiluvchi bir she'r o'qib borardi. Abul Os uchun yuborilgan mollar ichida bir gardonlik chiqdi. Buni ko'rib bir juft ko'z yoshga to'ldi. Shunday bir ko'zki, ulug' Mavlo ulardan ham qadrli boshqa bir ko'z yaratmagandir. Bu voqeaning shohidlari ko'z yoshning sababini bilmoqchi bo'lishdi. Sizni nima injitdi yo Nabiyolloh deb so'rashdi. Nabi Akram janobimiz sallallohu alayhi vasallam Abul Osning fidyasi orasidan chiqqan gardonlikni ko'rsatdilar. Bu narsani qizlari Zaynab jo'natganini, unga esa sevikli zavjalari Hadicha roziyallohu anhu sep o'laroq taqdim etganini aytib berdilar. Yillarcha avval qilingan sep va kelinlik liboslari ichida nur yuzli nayza Zaynab ko'z o'ngilarida keldi. Ayollar olamining bosh toji Hazrati Hadicha bu gardonlikni o'z qo'llari bilan Zaynabning bo'yniga taqib turgan holatini esladilar. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ko'zlarini yoshlatgan mana shu xotira edi. Rozi bo'lsalaringiz, Abul Osning fidyasini qaytarib beringlar dedilar. Ko'ngil to'la samimiyat ila javob qilishdi. Mingdan ming rozimiz yo Rasululloh. Bir necha kishining og'zidan birdan chiqdi bu so'zlar. Hatto Abul Osni asir olgan Abu Ayyub Ansoriy ham shu so'zlarni aytganlar orasida edi. Abul Os fidya olinmasdan qo'yib yuborilayotganini evaziga Zaynabni darhol Madinaga yuborishi lozimligi tushuntirildi. Bu taklifni Abul Os qabul etdi. Otasiga payg'ambarlik vazifasi berilmas, islomni qabul qilgan Zaynabning bundan bu yog'iga Abul Osning xotini bo'lib qolishi mumkin emas edi. Lekin Nabiy Akram janobimiz qiyin qistovlarga to'la hayotlari davomida
uni ajratib yonlariga olish imkonini topmagan edilar. Abul-Os musulmon bo'lish taklifini qabul etmadi. Kelishuvga binoan Zaynabni Yajaj vodiyida mu'minlar qo'liga topshiradigan bo'ldi. Mikras ibn Hafs Suhayl ibn Amrni qutqarishga kelgan, lekin fidya olib kelmagan edi. Uning o'rniga meni ushlab turinglar, qarzini keltirmasa o'rniga meni o'ldirasizlar dedi. Mikrazning bu taklifi qabul etildi. Ayni chog'da Hazrati Umar roziyallohu anhuning ham bir taklifi bor edi. Vaqtni o'tkazmasdan ayta qoldi. Ey Allohning rasuli, izin bersangiz Suhaylni old tishini sug'urib olay, toki gapirganidan tili tashqariga otilib chiqib sizga qarshi biron narsa deya olmasin. Suhaylning pastki labi tirtiq edi. Bu kamlik qilganidek tishlari ham sug'urib olinsa, odamlar oldida bemalol gapira olmay, har og'iz ochganida tili tashqariga chiqib ketaverib, birovga bir gapni o'xtirolmaydigan bo'lib qolishi turgan gap edi. Lekin Rasululloh alayhissalom janobimiz bu taklifni qabul qilmadilar. Hech kimning tanasiga nuqson yetkazmayman, ey Umar dedilar. Jazosiga Alloh taolo menga ham aynan shunday qilishidan qo'rqaman. Payg'ambar bo'lsam ham bunaqa ishni qilishga haqqim yo'q, lekin ey Umar, bir kun u sen ayblamaydigan, hatto maqtaydigan bir joyda chiroyli gapirib paydo bo'lishidan umid qilamiz. Tishlarini sug'urib tashlash taklifi tushganida sovuq ter to'ka boshlagan Suhayl chuqur nafas oldi. Fidyasini topib kelish hamda o'zining o'rniga asirlikda qolayotgan Mikrazni qutqarish niyatida Madinani tark etdi. Makka. Bir xotin kishining faryodi ko'klarga yuksalib, asfatni rohatsiz qildi. Quliga buyurdi: "Chiqib qarachi, nimaga yig'layapti bu xotin?" Qul sal o'tmay qaytib kirdi. "Tuyasini yo'qotgan ekan, shunga yig'layapti," dedi Asvat, o'zini tutolmay qoldi. "Demak, bu xotin bir tuya uchun ko'z yosh to'kyapti. Uyqularini yo'qotyapti, shundaymi? Ayt unga, tuyasiga emas, Badrda o'ldirilgan raislarga yig'lasin. Bilib qo'yinglar, ular o'lib, ayrim kimsalar ish boshiga keldi. Badr jangi bo'lmaganida ularga raislik nasib qilarmidi?" Bu so'zlar bilan Abu Sufyonni nazarda tutardi. Aytmoqchi ediki, Abu Sufyongacha ham raislikka loyiq kishilar topilar edi. Asfatni asl dardli qilgan ham bu Badrda o'lganlar uchun yig'lashning taqiqlanishi bo'ldi. O'sha kecha Asfat to'yib-to'yib ko'z yoshlari to'kib chiqdi. Uning bu ahvolini ko'rganlar Abu Sufyonning taqiqini ham nazar pisand qilmay uzoq-uzoq yig'lashdi. Marsiyalar aytishdi. Janobi Rasululloh va ashobi haqida bo'lar-bo'lmas so'zlar so'zlashdi. Badr mag'lubiyatining intiqomini olmasdan tinch yashamaslik fikri hammasini birlashtirib turardi. Yolg'iz shoir Abu Azza jim edi. Marsiya to'qigan Muhammadga qarshi so'zlar aytgin deb taklif etilganida, "Men hayotimni, tilimni tiyib yurish evaziga qutqardim," deb javob qilardi. Janobi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshchiliklarida islom lashkarining Badrda qozongan g'alabasi Madinani ostin-ustun qilib yubordi. Endi o'rtada lof emas, balki haqiqiy bir kuch bor edi. Hijoz o'lkalarida buyuk bir nom sohibi bo'lgan, butun qabilalardan ustun bir qadriga ega Qurayshdek qabilani tormor etish hazilakam gapmi? Bu zafar bir kun kelib Madinada rais bo'lish haqqi to'lasicha qo'liga o'tishidan umid qilib yurgan Ibn Salul kabi shaxslarni shoshirib qo'ydi.
Kundan kunga zayıflaşıp borayotgan obro e'tibori endi tamamen atrofida sözünü tinglaydigan, uni katta sanaydigan bir guruh bor edi. Ama uning soni Madina xalqiga nisbatan olganda barmoq bilan sanarli darajada oz. Ular hali ham butga topinishar, hali ham eski dinlariga amal qilishar edi. Lekin bu bir hovuch kishini o'rtaga otilib mu'minlarni maydondan siqib chiqarishning iloji yo'q. Ikkinchi tomondan ilgaridan nizolashib yurishgani yahudiylar oldiga borib, endi biz ham sizlardanmiz deya olishmaydi. Eng yaxshi chora ko'ngillariga o'tirmagan islom dinini qabul etgan kabi ko'rinib, o'zlariga kafolat olish bo'lib qoldi. Aks holda ishlar chappaga ketishi, balki u ona yurtida yashay olmay qolishi ham tayin. Holbuki musulmon bo'lganini ochiqchasiga aytsa, uncha muncha e'tibor topishi, hayotini izga tushirib olishi mumkin. Bu orada payg'ambar deyishayotgan odamni biror nayrang ishlatib, adabini berib qo'yish imkoni ham topilib qolarmidi? Abdulloh ibn Ubayn bu kabi o'y-xayollar oxirida xalqning ko'zi oldida musulmon bo'lganini e'lon etdi. Shahodat kalimalarini so'yladi. Uning islomni qabul qilishini avvallari unga e'tibor ko'rsatib kelganlarni sevintirdi. Kechagi kunga qadar ichi kin va nafratga, g'azabga to'la odam qanday qilib musulmon bo'larkan? O'zi kabi hanuz arosatda yurgan odamlar uning uyiga kelib ziyorat etishdi va bir gap eshitdik, shu to'g'rimi ey Ibn Salul deb so'roqlashdi. Nimani eshitdilaring? Biron ajablanarli ish bo'ptimi? Ha, shunisi ortiqcha ey Ibn Salul, buni hech bo'lmasa bizga sen aytma. Kechaga qadar ham Muhammadga va odamlariga otash irkab kelgan sen emasmiding? Men edim. Endichi, endi yana ham otash burkayman. Kelganlar battar hayron bo'lishdi. Hech narsa anglamadik dedi biri. Mendan bundan ortiq so'z ola olmaysan ham. Abdulloh ibn Umayya ibn Salul ularga shunday bir nigoh tashladiki, go'yo bu bilan anglaydigan saviyada emassizlar demoqchi bo'ldi. Keyin shu uyini so'zlar bilan davom ettirdi. Shu o'yini so'zlar bilan davom ettirdi. Anglashilmaydigan bir narsa yo'q. Sizlar Ibn Salul ham o'sha ahmoqlar yo'lidan borib, Muhammadga iymon keltirajagiga darrov ishonib qo'ya qoldingiz. Holbuki bu ishim ularga qarshi bir xiladir, bir o'yindir. Yana ham ochiqroq aytsam, aldovdir. Ammo buning uchun sabrli bo'lish lozimligiga sizlar ham iqrorsizlar albatta. Masala oydinlashdi. Ibn Salul qalani ichidan yemirish yo'lini tanlagani ma'lum bo'ldi. Ayrim shartlar ostida bundan aqlli bir yo'l tutib bo'lmasdi ham. Ibn Salul haqiqatan uzoqni ko'radigan odam ekanini ularning nazarida isbot etgan edi. Bittadan ikkitadan bo'lib borib shahodat kalimalarini aytishga ularning yonida ulardek bo'lib ko'rinib yurishga qaror berildi. Shu kundan boshlab Ibn Salul bilan uning do'stlari ham masjiddan joy olishdi. Musulmonlar oliy devonda turib Robbil olamin huzurida sajdaga bosh qo'yganlarida ular ham yotib turishdi. Ko'zga tashlanishga harakat qilishar, o'zlarini yaxshi musulmon kabi ko'rsatishga zo'r berishar edi. Ammo bir imkon tug'ildi deguncha mu'minlarga Rasululloh alayhissalomni qusurli ko'rsatib, ularni sovutishdan va Madinada yana eski hayotini jonlantirishdan boshqa maqsad va g'oyalari yo'q edi. Ona tarafidan yahudiy bo'lgan mashhur shoir
Ka'b ibn Ashraf Badr'da müşrikler yoluqqan mağlubiyet alamını can canıdan tüygenlerden biri idi. Özü tanigan köp insanların öldürülüşü onu şunday gamga botirgan idi. Nari berisi yok kim biladi? Makkaliklarning qayg'usi qay darajada bo'lsa, borib ularni ko'rmaguncha, ko'ngil hol so'ramaguncha, ular bilan birga ayni darddan totmaguncha ichi chiqmasligini angladi. Tonglardan birida tuyasiga minib Madinadan tark etdi. Badr tuproqlariga yetganida yuragining eng teran joylaridan chiqqan la'natlarni yog'dirdi. Hali qonlari ham qotib ulgurmagan do'stlarini ko'zyoshlar bilan yodga oldi. Nihoyat kunlab yura-yura bir oqshom Makka ko'chalariga kirdi. Ka'b Makkaga musofir hisoblanmasdi. Uni mamnuniyat ila uyida mehmon qilishga tayyor ko'plab oilalar bor edi. Allohning rasulini qabul etmagan va u zotni hijratga majbur qilganlarning ko'ngli Ka'b singari kimsalar bilan huzur topardi albatta. Dar haqiqat u qora kunda hamdard bir do'st sifatida kutib olindi. Makka majlisining to'ri unga berildi. Abul-Os Makkaga kelgach, xotini Zaynabga vaziyatni tushuntirdi. Seni jo'nataman deb otangga so'z berdim. Hozirligingni ko'raverishing mumkin dedi. Zaynabning Abul-Osdan shikoyati yo'q edi. Yoqimtoy, aqli xushli, havas qilsa arzigulik axloqli bir odam ayni choqda qalbi iymon nuriga yopiqligicha qoldi. Ota-bobosidan o'tib kelgan dinini tark etmadi. Bu vaziyatda biri musulmon, boshqasi mushrik bo'lgan er-xotin qanday birga yashay oladi? Qolaversa, ko'pdan beri hech huzur topmagani Makka shahri ayniqsa Badr jangidan keyin odamni bo'g'adigan, nafas olib bo'lmaydigan holga keldi. Otasining yashash haqqini tan olmagan bu shahar Zaynabga tamomila bir zindonga aylangandi. Endi bu yerda unga kulib qaraydigan bir chehra axtarish samimiy bir do'st topish xayoliga ham kelmaydigan bir ish edi. Shu sababdan erining gapini xush xabar o'laroq qabul etdi. Zudlik bilan hozirlik ko'ra boshladi. Abu Sufyonning xotini Hind keldi. Otangni yoniga ketayotgan emishsan dedi. Eshikka suyangan go'yi. Bekor gap deb javob qildi Zaynab bir shumlikni sezib. Mendan yashirishning hojati yo'q qizim. Yo'lda biror zarurating chiqib qolsa, tez ta'min qila olaman. Erkaklarga hech lozim bo'lmagan ba'zi narsalarga xotin kishi ehtiyoj tuyishi mumkin. Bu masalada mendan uyalib o'tirma. Tashakkur, zarur bo'lsa aytarman dedi Zaynab. Hindning ovozida samimiyat manaman deb turardi. Har holda Zaynabda shunday qanoat hosil bo'ldi, lekin baribir unga ha ketdi. Nihoyat bir kuni Abul-Osning ukasi Kinona uni tuyaga o'rnatilgan bir mahfaga mindirib yo'lga chiqardi. Zaynab o'sha paytda homilali edi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qizlari Madinaga otlanganini eshitgan Asvadning o'g'li Habbor yoniga bitta o'g'ri bezorini olib, uning orqasidan yetib keldi. Kinona nima qilyapsan deyishga ham ulgurmay, nayzasini mahfaga sanchdi. Mahfa qattiq silkinib ketdi va Hazrati Zaynab yerga dumalab tushdi. Tusharkan kattagina bir toshga borib urildi. Habbor ikkinchi dafa tashlandi, ammo endi Kinona o'zini o'nglab olgan edi. Uning oldini to'sib chiqdi. Olchoq harif, xotin kishiga qo'l ko'targan uyalmaysanmi dedi. Habbor ham bo'sh kelmadi. Uni bu yerdan sog' chiqarishimizni umid qilyapsanmi sen dedi bo'psa qilib. Sochidan bir tukki to'kilishiga ham yo'l qo'ymayman.
Otasi Badrda nima ishlar qilganini bilmaysanmi, ey kinona? Sizlar ham borib o'sha otasidan olinglar intiqomingizni. Olajagimiz intiqomning ilki, birinchisi buni o'ldirish bo'ladi. Shunday deya Habbor takror hujum qildi, lekin bu gal kinona ko'ksini qalqon qilib to'xtatib qoldi. Endi ikkalasi olishib ketishdi. Habbording orqasidan kelganlar ham bor edi. Ular ortdan tahdid sola boshlashdi. Kinona qarasa ish chappasiga ketayapti. Bu ishni o'lgunimcha oxiriga oboraman. Toki tirik ekanman, unga biror zarar yetkazmaysanlar, deya hayqirdi. Tahdid jiddiy edi. Kinonaning boqishlari Habborni hushyor torttirdi. Shunisi ham yetar, deya qaytib ketishga majbur bo'ldi. Orqadan kelganlarning ichida Abu Sufyon ibn Horisa ham bor edi. U, nimaga buncha johillik qilyapsan, kinona? Ko'p kunduzi bu xotin yo'lga chiqariladimi axir? Muhammad bilan oramizda o'tgan gap-so'zlarni bilmaysanmi? Xo'p, nima qilayin? Hozir Makkaga qayt. Oradan bir necha kun o'tsin. Keyinroq qorong'uda odamlarga sezdirmasdan olib chiqib ket, dedi Abu Sufyon. Kinonaga bu taklif ma'qul keldi. Qo'rquvdan titrab o'tirgan Zaynab naridan beri tuzatilgan mahfaga qaytadan mindi. Makkaga qarab yo'l olishdi. Buyuk bir quvonch bilan yo'lga chiqqan edi. Endi esa hayajon va qayg'u ichida qaytib boryapti. Yolg'iz o'zim ketaveraman, deya olmasdi. Sultoni Anbiyoning qizlari deb kim ham uni boshiga ko'tarardi? Haqiqatan unday qilishmadi. Aksincha o'ldirmoqchi bo'lishdi. Bir necha soat oldin endi hech qachon qaytmaslik niyatida tashlab chiqib ketgan uyiga qayg'u va g'amga botib qayta kirib keldi. Ustiga ustak boyagi hujum natijasida qornidagi bolasi ham tushib qolgan. Hozir yotsa-yu tin olsa, boshqa hech bir narsani o'ylamaydigan holda emas edi. Bu orada Faxr koinot janobimizdan yo'l-yo'riq olgan ikki kishi Madinadan Makkaga qarab yo'lga chiqdi. Ulardan biri janobi payg'ambarning tutingan farzandlari Zayd, ikkinchisi esa ansorlardan bir zot edi. Ta'limot bunday bo'ldi. Makka yaqinida Yajaj vodiyiga borishadi. U yerda Hazrati Zaynabni kutishadi. So'ng olib qaytishadi. Oradan bir necha kun o'tdi. Zaynab ozmi ko'pmi hordig'ini chiqardi. O'zini takror yo'lga chiqishga tayyor his qildi. Kechalardan birida ko'chalarda elning oyog'i uzilgan pallada Abul Osning eshigi yana ochildi. Avval bir odamning sassiz sharpasi ketidan tuya chiqdi. Ustidagi mahfada Sarvari olamning sallallohu alayhi vasallamning sevikli qizlari Zaynab o'tirardi. Kimsasiz ko'chalarda ovoz chiqarmaslikka harakat qilib borilardi. Nihoyat Makka yo'llari orqada qoldi. Endi itlarning onda sonda ulushidan boshqa ovoz eshitilmasdi. Kufrning va shirkning tuban qorong'uligidan g'aflat uyqusiga tolganlar bu dafa Makka injusining shahardan chiqib ketayotganini bilmay qolaverishdi. Biror balo qazo yetmay Yajaj vodiyiga kelishdi. Kichkinaligidan beri bir uyda birga ulg'aygan bir dasturxonda taom yeb, bir quduqdan suv ichgan Zayd yana bir sherigi bilan ularni kutib turgan ekan. Topishdi. Zaynabni Allohning va Rasulining omonati o'laroq qabul qilib olishdi-da, Madina sari yo'lga ravona bo'lishdi. Makkaliklar uchun Zaynab bir dushmanning qizi edi. Binobarin, mushriklar uning joniga suiqasd qilib, qasos olishlari mumkin. Mana shunday holatda Makkani tark etgan Zaynab endi turli izzat-ikromga va hurmatga loyiq bir inson sifatida
yo'lini davom ettirdi. Uzoqdan Madina tog'lari ko'zga tashlandi. Bu narsa Sultoni Anbiyo hazratlariga yaqinlashganlarining mujdasi edi. Zaynab qushday yengil bo'lib qolganini his etdi. Alhamdulillah, 2 yildan beri ko'rmagan otasiga endi yetajak. Chekkan butun jabru jafolarini ota bag'riga bosh qo'yish ila unutajak. Qani endi tuya yanada tezroq, yanada ildamroq yursa. Hali ko'rmay turib sevib qolgani bu shaharga bir on bo'lsa-da ilgariroq kirib borsa. Mana yo'l ham oxirladi. Bani Najjor mahallasida otasi ilk defa qo'ngan ko'chalarda Zaynab ham tuyasidan tushdi va o'sha atrofga qurilgan hujrayi saodatga shoshildi. Ko'z yoshlar, hasrat va sevgi tuyg'ulari to'lib toshgan bir qalb ila Sultoni Anbiyoga otildi. Lablari faqat otajonim, mehribonim, sizni shunchalar sog'indimki, deya shivirlar edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uzoq vaqt ayriliqda qolgan farzandlarini bag'rlariga bosdilar. Ta'rif etilmas bir hayajon ila: "Xush kelding qizim", dedilar. Hali ham asirlarni qutqarish uchun yaqinlari kelib turishardi. Mashhur Valid ibn Mug'iraning o'g'li Valid ham asirlar orasida edi. Bir kuni uning akasi Xolid bilan Hisham uni qutqarish maqsadida Madinaga kirib kelishdi. Validga o'gay aka bo'lguvchi Hisham talab etilgan pulni bergisi kelmadi. Ancha davom etgan tortishuvlardan keyin nihoyat otalari Valid ibn Mug'iraning sovuti yu qurollarini berib Validni qutqarishdi. Makka sari yo'lga chiqishdi. Madinadan 60 chaqirim yurgach Zulxulayfa degan joyga yetib qo'nishdi. Ovqatlanishdi. Hordiq chiqsin deb bir oz uxlashdi. Bir payt Valid asta o'rnidan turdi. Hamrohlari uxlab yotganiga ishonch hosil qilgach, kelgan izidan qayta boshladi. "Qaydasan Madina?" deb yo'l oldi. Aka-ukalar anchadan keyin uyg'onishdi. Yonlarida Validni ko'rmay, hojat bilan biron joyga o'tgan bo'lsa kerak degan xayolda xila vaqt kutib o'tirishdi, ammo darak bo'lmadi. "Makkaga ketib qolgan bo'lsa kerak", dedi Hisham. "Nimaga bizni tashlab ketadi? Birga ketardik-ku." Bu orada Xolid Makkaga emas, Madinaga qarab ketgan izlarni ko'rib qoldi. "Valid yana Yasribga qaytgan bo'lmasin?" Hisham dedi ajablanib. "Vallohi, nima deyarimni ham bilmay qoldim. Ammo u yoqqa nega ketadi? Axir o'zi o'sha yoqdan kelyapmiz-ku." Xolid bir necha soniya o'ylanib turdi-da, "Valid Yasribga yashirincha borib, u yerda bir ikkitasini o'ldirib kelmoqchidir balki." Shu fikr aqlga to'g'ri kelardi. Ammo endi o'zlari nima qilishadi? Madinaga qaytib borib izlasinlarmi? Unda Valid haqiqatan haligida ish qilgan bo'lsa, qo'lga tushib o'lib ketishlari turgan gap. Xo'sh, nima qilishsin? Bu ahvolda Makkaga ham bormaylik. "Ey Hisham, borib Validni ham qutqardik, ham qutqarmadik" deyish menga og'ir keladi, dedi Xolid. "Uning ustiga otamizning sovuti bilan qurolini berib qo'yganmiz", deya quvvatlardi Hisham. "Qani, qorinni bir to'yg'azib olaylikchi, ungacha aql ham kirib qolar." Ovqatlanib bo'lishgach, Xolid birodariga o'girildi. "Mening qarorim Yasribga yana bir marta borish, nima bo'lgan bo'lmaganini o'rganishdir. Aqtli Valid qani?" deb so'raganlarga tuzuq quruq javob berish imkoniga ega bo'lamiz-ku. "Sen nima deysan?" "Lot haqqi, men ham ayni shunday fikrdaman. Ey Xolid, qani ketdikmi?" Yasribga yo'l olindi. Soatlarcha yurilgach,
Yasrib xurmozorlari ko'zga tashlandi. To'g'ri Bani Najjor mahallasiga kelib tushishdi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni topib, vaziyatni tushuntirmoqchi bo'lishdi. Boshqa birontasiga masala ochilsa yoki Valid biron kor hol qilib qo'ygan bo'lsa, uning o'rniga bularga jazo berishlari mumkin. Masjid oldida tuyalaridan tushishga hozirlanisharkan, Xolid ko'zlarini katta-katta ochib, to'planib o'tirganlarga boqdi. Men ko'rayotganimni sen ham ko'ryapsanmi, Xishom? Dedi shivirlab. Ha, dedi Xishom ham g'alati bir ovozda. Ko'rganimdan ko'rmaganim yaxshi edi. Valid masjid oldidagi o'sha Xo'sh, nimaga kelding bu yerga? Deb so'rashdi aka-uka undan. Ko'rib turibsizlar-ku, do'stlarim bilan gaplashib o'tiribman, deb javob qildi Valid. Xo'p, mayli. Ammo nega qaytib kelding? Musulmon bo'lish uchun. Ozgina nariroqqa borsak bo'ladimi? Valid o'rnidan turdi, birgalashib sal nari o'tishdi. Bir chekkaga borib, Xolid asta so'radi. Jiddiy gapiryapsanmi, Valid? Jiddiy bo'lmasa, atay qaytib kelarmidim? Birdan Xolidning jig'i bironi chiqdi. Ahmoq, musulmon bo'lish niyating bor ekan, nimaga bizlarni bu yerga keltirding? Nega o'zingni qutqarish uchun otamizdan qolgan aziz yodgorlikdan ayrilishimizga sabab bo'lding? Oilada uni qanday qadrlashimizni o'zing ham juda yaxshi bilarding-ku. Men Qurayshning Valid badal pulini to'lashdan qochib musulmon bo'ldi deyishini istamadim. Har kim kabi menga ham fidya to'lansin, keyin kelib o'z xohishim bilan musulmon bo'lganimni aytay deb orzu qildim. Xo'p, endi nima qilasan? Endi bu yerda qolaman. Hayotim bu yerda davom etadi. Qarorim shu. Unday qilma, dedi Xolid. Hozir sen biz bilan birga Makkaga bor. Seni ozod etganimizni, sog'-omon keltirganimizni odamlar ko'rsin. O'z istaging bilan musulmon bo'lganingni anglat yoki anglatma, shundan keyin xohlagan tarafinga ketaver. Har kim borib asirini qutqarib keldi, ammo Valid ibn Mug'iraning o'g'illari bo'sh qo'l bilan qaytib kelishdi deyishlari bizga munosib emas. Yo'qsa Zulxulayfada seni topmagunimizdan keyin shunaqasi ketib qolar bo'lar edik. Validga bu fikr ma'qul ko'rindi. Yangi topgan do'stlari bilan xayrlashib yo'lga chiqdi. Makkaga yetguncha korxolsiz kelishdi. Lekin Makkaga yetib kelishdi-yu, ish o'zgardi. Validni tutib hibsga tashlashdi. Shu tariqa Makkaga hibs etilganlarning soni Ayyosh ibn Robiya bilan Salama ibn Hishomdan keyin 3-taga yetdi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Validning xila bilan Makkaga olib ketilganini va u yerda qamab qo'yilganini eshitib xafa bo'ldilar. Bomdod namozlarida rukudan rostlanganlarida Allohim Valid ibn Validga, Salama ibn Hishomga, Ayyosh ibn Robiyaga va siquv ostida qolgan boshqa zaif mu'minlarga najot ber. Allohim Mudor qabilasiga qiynoqni kuchaytir. Ularga Yusuf alayhissalom davridagidek qahatchilik ber. Senga va elchinga qarshi bosh ko'targan Lihyon, Ril, Zakvon va Isayya qabilalarini la'natla, deya duo qila boshladilar. Jubayr ibn Mutim yaqinlaridan ba'zi kimsalarning fidyasini olib Madinaga kelgan edi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam Jubayrga izzat ikrom ko'rsatdilar. Oqshomga yaqinlashganda Jubayr masjidining bir burchagida uxlab qoldi. Shom namoziga kelganlar
u yerda bir mushrik uxlab yotganini ko'rishdi. Azon aytildi. Janob Rasululloh namozni boshladilar. Jubayr quloqiga chalingan totli bir ovozdan uyg'onib ketdi. Bas, ey Muhammad, siz insonlarga Qur'on oyatlari bilan pand nasihat qilavering. Chunki Parvardigoringizning ne'mat marhamati bilan kohin, folbin ham, majnun ham emasdirsiz. Balki ular mushriklar, Muhammad bir shoirdir. Bizlar unga zamon, hodisot balolari yetishini kuturmiz derlar. Ayting, kutaveringlar. Men ham sizlar bilan birga kutuvchilardanman. Ko'ramiz, baloga kim yo'liqar ekan. Tur surasi 29-30 oyatlar. Jubayr bu o'qilgan oyatlar latifliklariga asir bo'lib qoldi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh o'zlariga bergan mustasno qobiliyat ila o'qir, hech bir adib erisha olmaydigan darajadagi ilohiy kalomni qalblariga singdirar edilar. Jubayr yotgan yeridan bu ilohiy kalomni tingladi. Mu'minlar Rasululloh alayhi vasallam janobimiz bilan birgalikda rukuga ketishdi. Ketma-ket ikki sajda qilishdi va takror tik turishdi. Janobimiz yana ovoz chiqarib o'qiy boshladilar. Balki ular sizni halok qilish uchun biron xila nayrang qilmoqchidirlar. U holda o'sha kofir bo'lgan kimsalarning o'zlari xila nayrangga giriftor bo'lurlar. Balki ular uchun Allohdan o'zga biron iloh bordir. Alloh ularning shukrlaridan pokdir. Agar ular ustlariga ularni halok qilish uchun osmondan bir bo'lak parcha tushayotganini ko'rsalar, o'shanda ham hamon iymon keltirmaslar. Balki bu to'plangan bulutdir derlar. Bas, ey Muhammad, siz ularni toki o'zlari halok qilinadigan kunlarigacha ro'baro bo'lgunlaricha tark qiling. U kunda ularning xila nayranglari biron foyda bermas va ularga yordam ham berilmas. Albatta, zolim, kofir bo'lgan kimsalar uchun bundan qiyomat kunidan ilgari shu dunyoda ham azob-uqubatlar bordir. Lekin ularning ko'plari buni bilmaslar. Ey Muhammad, siz Parvardigoringiz hukmiga sabr qiling. Zotan shak shubhasiz bizning ko'z o'ngimizda hifzi himoyamizdadirsiz. Va tongda uyqudan turgan paytingizda Parvardigoringizga hamdu sano aytish bilan u zotni barcha aybu nuqsondan poklang. Shuningdek, kechadan bo'lgan soatlarda va yulduzlar yuz o'girib ketgach, ya'ni sahar paytlarida ham u zotga tasbih ayting. Tur surasi 42-49 oyatlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Tur surasining eng so'nggi oyatini bu tariqa o'qigach, Alloh akbar deb rukuga egildilar. Mu'minlar ham u Jubayr avval janobi Rasul akramning Qur'on tilovat qilganlarini yo eshitmagan yoki eshitishni istamagan. Biroq hozir xuddi ko'ngli yo'g'rilgandek yap yangi bir ruhga sohib bo'lgan edi. Namozdan keyin janobi Rasululloh alayhi salomning yonlariga bordi. Asirlar haqida gaplashdi. So'z orasida Muttim xotirlandi. Shunda Rasul akram: "Ey Jubayr, agar otang Muttim sog' bo'lib, manavi sassiqlar haqida iltimos bilan kelsa edi, uning yuz xotiri uchun hammasini ozod qilib yuborishi mumkin edi", dedilar. Jubayr bu ko'rishuvdan musulmon bo'lmadi, biroq u yerdan ketarkan eshitgani Qur'on ila ko'ngli ko'klarda uchganini ham inkor etmasdi. Makkaliklar Ka'b ibn Ashrafni bir ota qadrdon qora kunlariga yaraydigan bir do'st kabi kutib olishdi. Bunday bo'lmaganida to Madinadan chiqib Makkagacha atay ta'ziya bildirish uchun kelarmidi? Boz ustiga Muhammadning dushmanlari huzuriga borib ularga qo'l uzatishning tahlikasi ham bor.
Madinada yaşaydigan bir inson sifatida janobi Rasululloh alayhissalomni tabriklashi, avsliklarni, hazrashliklarni qutlashi lozim bo'lgani holda ularga qilich ko'targan insonlarni topib kelish buyuk bir jazorat namunasi edi. Kab qaysi majlisda ishtirok etsa, hurmat e'tibor ko'rdi. Uylarning to'riga chiqarildi. Xossatan ahli qolib nomi berilgan o'liklar haqida to'qigan marsiyalari tildan tilga o'tib yurar, har qadamda uning she'rlarini o'qiyotgan bolalarni uchratish mumkin edi. Ayniqsa Abu Sufyon mamnun edi. Hazilakam gapmi? Madinadan Ka'b ibn Ashrafday bir shoir kelib, musulmonlar haqida hajviyalar aytib tursa, dar haqiqat u Qurayshning butun tuyg'ularini she'rga solar, o'zi yig'lar, o'zgalarni yig'latar edi. Bir kuni suhbatlashib o'tirganlarida Abu Sufyon uni hakamlikka chorladi. Biz semiz-semiz tuyalarni so'yib xalqqa tarqatadigan, musofirlarga izzat-ikrom ko'rsatadigan kishilarmiz. Kuchsizlarga yordam beramiz. Ular bajara olmagan ishlarni zimmamizga olamiz. Hajga kelganlarga yemak yediramiz. Suv ulashamiz. Aqrabomizni himoya qilamiz. Xabar olib turamiz. Abu Sufyon bularni aytarkan o'zining ziqnaligini tilga olishni istamadi. Mazkur hollar umuman olganda Qurayshda borligini birov inkor eta olmaydi. Ammo keyin janobi payg'ambarimizdan so'z ochdi. Bizlarning birligimizni buzdi, ilohlarimizga til tekkizdi, aqlli kishilarimizni ahmoqlikda aybladi, o'g'ilni otadan ayirdi dedi. So'ngra asosiy muddaoga ko'chdi. Seningcha biz to'g'ri yo'ldamizmi yo Muhammadmi? Kab hech taraddudlanmasdan javob berdi. Albatta, ularga qaraganda sizlar to'g'ri yo'ldasizlar. Bu javob Abu Sufyonni xursand qilib yubordi. Es-hushi joyida, so'zi suhbati jo'yali, nomi atrofga mashhur bir shoir bergan hukm to'g'ri bo'lmasa, bundan to'g'risi qayerda topiladi? Kab Makkada bu kabi alaxsirashlar bilan o'zining nafratini ifodalar ekan, bu yoqda Jabroil Amin sarvari olam janobimiz alayhissalomga Qur'oni Karimning ushbu oyatlarini keltirdi. Kitobdan nasibador bo'lgan kimsalarning but va sanamlarga sig'inayotganlarini hamda kofir kimsalar haqida o'shalar iymon egalari bo'lgan musulmonlardan to'g'riroq yo'ldalar deyayotganlarini ko'rmadingizmi? Ular Alloh la'natlagan kimsalardir. Kimni Alloh la'natlar ekan, bas hech qachon uning uchun biron yordamchini topa olmaysiz. Niso surasi 51-52 oyatlar. Kab va boshqa mushriklarning Rasulullohga va do'stlariga qarshi aytgan she'rlaridan bir qismi Madinaga yetib keldi. Mu'minlar orasidan she'r aytishga qobiliyati borlar bu johiliyalarga javoblar berishdi. Kab ibn Molik, Abdulloh ibn Ravoha va Hassan ibn Sobit o'shanday shoirlardan edilar. Hatto Hassan ibn Sobit janob Rasululloh alayhissalomning amrlari ila she'rlarini masjidda baralla o'qigan janobimiz unga aytaver ey Hassan, Jabroil senga madad beryapti deya marhamat qilganlar. Musulmon shoirlar yozgan bu she'rlar bir jihatdan dushmanga uning o'z silohi ila javob berish ma'nosini ifodalar edi. Ikki kishi Ka'bani Hijr deb ataluvchi pastak devorli qismida uzoq shivirlashib turishdi. Nihoyat qo'llarini siqishib xayrlashishdi. Ayrilisharkan ular o'zaro ahdlarini yana bir bor takrorlashdi. So'z berasan, shundaymi? So'zim so'zdir, ey Amir. Ey Umayr, sen Savvonga bemalol suyanishing mumkin. Biri to'ppa to'g'ri uyiga bordi. Qilichini olib, o'zi keltirgan zaharni tig'iga surkay boshladi. Endi u qilichda odamning har qanday joyidan
kichkinagina bir yara och bilan uni oppa oson o'ldirish mumkin edi. Xotini uning ishlarini tushunmadi. O'rtada urush yo'q, binobarin qilichga zahar surilishga ham bir sabab mavjud emas edi. Nima qilganing bu ey Umayr deb so'radi. Hozircha hech narsa so'ramasang yaxshi bo'lardi dedi eri javob o'rniga. Xotini boshqa surishtirmadi, eri ishini bitirdi. Shom qorong'uligi tushgach bir nechta xurmo tamaddi qilgan bo'ldi-da, qilichini oldi, belbog'iga taqdi. Indamay tashqariga chiqib ketdi. Madina masjidida do'stlari bilan suhbat qurib o'tirgan Hazrat Umar roziyallohu anhu bir ish bilan tashqariga chiqdi. Qarasa, shu atrofda bir tuya endi cho'ktirilayotgan ekan. Tuya egasini taniganday bo'ldi. Sal yaqin bordi. Diqqat bilan boqdi. "Sen Umayr emasmisan?" deb so'radi. Jin kabi, shayton kabi bir odam sifatida mashhur edi. Yoqmasdan yeyman deydigan, tegirmondan butun chiqadigan odamlar toifasidan edi. Hazrat Umarning xayolidan bu odam yaxshilik bilan kelmagan o'v degan o'y o'tdi. O'sha zahoti ichkariga qaytib kirdi. Yo Nabiyulloh Umayr ibn Vahf kelibdi. Bu odam yaxshi niyatda kelmaydi dedi. Uni bu yoqqa olib kir dedilar Rasul akram. Hazrat Umar keyin kutilmagan biror mojaro chiqmasin tag'in deya Umayrni mahkam ushlab ichkariga olib kirdi. Nima sababdan kelding ey Umayr? O'g'limga bir yaxshilik qilishlaringni iltimos qilib keldim. Yoningdagi qilichchi. Qilich bizga foyda berdimi? Safvon ibn Umayya bilan Hijrda qilgan ahd haqida nima deysan? Umayr tili orqasiga tortib ketgandek bo'ldi. Qanaqa ahd dedi zo'rg'a. Janob Rasululloh alayhi assalom unga Safvon bilan oralaringda kechgan o'sha kelishuvni gapirib berdilar. Sen Safvon ibn Umayyaga bunday deding. Badrda bunchalik odamimiz o'lganidan keyin ortiq yashashning qizig'i qolmadi. Qarzdorman, ammo to'lishga hech vaqoim yo'q. Mendan keyin farzandlarim qiynalmaganida edi, borib Muhammadni o'ldirar edim deding. Safvon, sening bu so'zlaringa javoban, agar sen bu ishni qilsang, men qarzingni o'tayman, bolalaringga qarab turaman dedi. Shu tarz yashirindan yashirin kelishib oldilaring va sen meni anavi qilich bilan o'ldirish niyatida kelgansan. Umayr hayronlik ichra tinglar edi. Oxirida esini yig'di va dedi. Ha, ey Muhammad, voqea xuddi sen aytgandek bo'ldi. Safvon ikkalamiz bu gap so'zlarni hech kim eshitmaydigan darajada xufiyona qilgan edik. Endi men ham ishonamanki, sen haqiqatan payg'ambar ekansan dedi va shahodat kalimalarini aytdi. Bir kuni Jabroil Amin yana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam janobimizga ro'baro keldi. Olamlar Rabbidan salomlarni va Baqara surasiga tegishli ayrim oyatlarni keltirdi. Nabiy akram har safargidek avval faqat tingladilar. Jabroil Amin u oyatlarni o'qidi. Robbil olaminning qudrati ila bu vahiylar keltirilgan holiday janobi payg'ambarning top-toza qalblariga yozildi. Sayyidimizning vahiy holatiga kirganlarini anglagan ashob boshlarini eggan bo'yi buyuk bir hayajon ila kuta boshlashdi. Pashsha uchsa eshitiladigan darajada sassiz, lekin ko'ngillari mavloga yo'nalgancha kelgan bu vaqtda ashobi kiromning bu holini istehzo ila tomosha qilib turgan bir nechta tolesizlar ham yo'q emasdi. Nihoyat Nabiy akram alayhissalom Sayyidimiz boshlarini ko'tardilar. Atrofga boqdilar. Vahiy kotiblari hozir bo'lsin demoqchi bo'ldilar. Lekin ashoblari yozuv lavozimotlari tayyor qilinguncha ham kutishga sabrlari chidamay oshiqishardi. Ilohiy xabarlarni u zot sharif tabliğ ete boshladilar.
Odamlar orasida shunday kimsalar ham borki, o'zlari mu'min bo'lmaganlari holda Allohga va oxirat kuniga iymon keltirdik deydilar. Ular Allohni va iymonli kishilarni aldamoqchi bo'ladilar va o'zlari sezmaganlari holda faqat o'zlarinigina aldaydilar. Ularning dillarida maraz bor edi. Bas Alloh marazlarini yanada ziyoda qildi. Ular uchun qilgan yolg'onlari sabab alamli azob bordir. Ularga yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar deyilsa, biz isloh qilguvchilarmiz deydilar. Ogoh bo'lingiz kim, ular albatta buzg'unchidirlar. Lekin o'zlari buni sezmaydilar. Ularga mana bu kishilardek iymon keltiringlar deyilsa, shu pastkashlarga o'xshab mu'min bo'lamizmi deydilar. Ogoh bo'lingiz kim, ularning o'zlari tuban kimsalardir, lekin buni bilmaydilar. Iymon keltirgan zotlarga yo'liqqanlarida biz ham iymon keltirdik deydilar. O'zlarining shaytonlari boshliqlari bilan xoli qolganlarida esa biz albatta sizlar bilan birgamiz, faqat ularning ustidan kulmoqdamiz xolos deyishadi. Alloh ularning ustidan kuladi va o'z tug'yonlarida adashib uloqib yurishlarini davomli qiladi. Ular haq yo'lning o'rniga zalolatni sotib olgan kimsalar bo'lib, bu savdolarida foyda qilmaydilar va to'g'ri yo'lga yuruvchilardan bo'lmadilar. Baqara surasi 8-16 oyatlar. Kim edi bular? Ismlari aytilmadi, ammo sifatlari va qilgan ishlari tufayli yo'liqajaklari aniq natija ma'lum etildi. Payg'ambarlar imomi alayhissalom bu oyatlarni o'qiyotganlarida hozir bo'lganlar orasida munofiqlarda bor edi. Lekin ular sas chiqarmadilar. Bizni aytyapti, bizni nazarda tutyapti degandek sur bo'lib o'tiraverdilar. Bu oyatlar yurakdan buyuk bir bardosh, portlash hosil qildi. Qalbida kufr ishonchi bo'lib, tilida iymon so'zlarini aytish, ba'zilar vijdonlari bilan ro'baro bo'lib o'zlarining holatlarini jiddiy taftish qilib olishdi. Men Allohga va oxirat kuniga ishondim so'zlarini qay darajada samimiyat bilan aytganini tekshirib ko'rishdi xayolan. Bu orada janobi payg'ambarimizning quyidagi so'zlari madadga yetib keldi. Nafsi bilan mujodala qilib turganlarga yo'l ko'rsatildi. Uch narsa bordir. Bu uch narsa kimda bo'lsa, iymonning mazasini haqiqiy lazzat ila totadi. Bular Alloh va Rasulini har narsadan ortiq sevish. Yaxshi ko'rgan odamini faqat Alloh rizosi uchun yaxshi ko'rish. Takror kufr hayotiga qaytishni xuddi olovga otilayotgan kabi yomon deb bilish. O'lchovlar endi shu mezonlarga ko'ra olindi. Vijdonlar o'lim kelsa ham iymon hayotidan ortga qaytish yo'q degan qarorga keldi. Yana butlar huzurida sajda qilish, yana ularni iloh deb qabul etish hayollariga sig'maydigan achchiq bir xotira bo'lib qoldi. U ilohlar sindirilgan, tashlangan, qulatilgan edi. U butlarni iloh deb bilgan ko'ngillar endi bu vujudlardagi ko'ngillar emasdi. Endi u kunlarga kulib, jirkanib boqadigan, Alloh qo'rquvi ila nafas oladigan, Alloh sevgisi ila ish ko'radigan ko'ngillar joylashgan edi bu vujudlarga. U kunlardagi hollarini soddalikdan, ongsizlikdan ko'rishar, hidoyatga doim qolishni so'rab janobi haqqa niyoz etishar edi. Mana shular xolis mu'minlar bo'lib, hech kim ularni munofiq demasdi. Mu'minlar orasida o'zlarini ulardek ko'rsatib, oraga suqilib kirib olgan bozorchi munofiqlar ham bu oyatlarni hikoya tinglaganday eshitishdi. Bevosita o'zlari haqidagi bu oyatlarning quloqlaridan nariga o'tmadi. Bu ular qalblarini
Qur'on oyatlarining teran ma'nolariga yopib olishgan edi. Shu sababdan ushbu oyatlarni eshitgan mu'minlarning shoshib qolganlarini ular istehzo ila tomosha qilishdi. Oyatlar zalvoridan mu'minlarda g'imirlab qolgan xavotirni bema'ni deb bilib kulib yubormaslik uchun lablarini tishlab turishdi. Ha, janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu munofiqlarni nomma-nom aytib bermadilar. Modomiki aytmadilarmi, mu'minlar orasida bemalol yurishga, ularning ahvolini yaqindan ko'rib o'rganishga, makkaliklar haqida aytiladigan so'zlarni ham bemalol eshitib yurishga kim halol berardi? Lekin namoz ularga og'ir kelardi. Oldin tahorat olish kerak, keyin ularga qo'shilib yotib turish kerak. Shu ma'nosiz harakatlar bo'lmasa edi, kamiga tongning ilk pallasida Bilolning azoni har tong issiq o'rnini tashlab totli uyqusini qanday aritarkin bu odam. Yana uning ovozi bilan uyg'onish dardi bo'lmasa edi, ammo endi bu odamlarni yurtlaridan chiqarib yuborish imkoni yo'q. Binobarin majburan bu dardga chidaydilar.